Bolalar, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Bo'ri, har doimgidek bolalar. Hamma yaxshimi? Video boshlanmasdan oldin like, komment bosib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'yinglar, jigarlar. 50 ta bo'lsak, tezroq strimda qilamiz. Strimda Grand Mobile o'ynaymiz. Hozir man qayerga ketyapsan desanglar, man FSBga ketyapman. Bitta Jandar degan долбоёб telefon qildi menga, FSBda ishlayman, kishanlayman dedi. 2-3 marta xo'rlaganimga FSB olardi, ko'ti kuydi shekilli. O'shanga chaqirdi, hozir kelyapman chetga. Qani, ko'ramiz, действие qilalarmikin gapiga yoki qilolmaymikin. Bu aqligamikin, aqliga emasmikin. Man shu yerdaman dedi. Man keldim hozir, mana yo'q. Ебан, yo'q shu yerda долбоёб. Qani u ебан amni nomeri? Mana ебан. Mana. Mana гандон. FSBda ishlamaydi ekan u jalab, ебан jalab. Man vaqtimni oldi xolos, ko't bo'ladi. Гандон jalab. Ебан jalab, sizni YouTube'da ko'rganman, FSBga o'qilardingiz, bu qilardingiz dedi.